Mana xalq to'plangan qabristonimizda qo'yishdi mana. Qabristonni ajratilgan joyga mana nimadir qurishyapti. Meni asosiy bu yerga sizlarga murojaatim shuki, bu yerda qabristonimiz oldin bizni yonimizda 8 gektar bo'lgan edi. 8 gektardan kimlarnidir qarori bilan yana ozayib 2.5 gektarga tushib qoldi. Mana o'zingizni ko'ringlar, ozgina joy qoldi. Biz Irvadon aholimiz 20 mingga yaqinlashib qolishdi. Hammalari kimlar bilandir bo'lib tadbirkorlar mana panellarni qilib olishdi orqa tomonga. Himoya hududimizdagi joylar ham kichiklashib orqa tomon mana Visokovolt mana ko'ramiz Visokovolt tomonlargacha yana yangi tadbirkorga berilibdi ekan. Shu tadbirkor yana yuqori o yiqilishadimi nimadir tushuna olmadik. Proyekti bormi yo'qmi uni ham bila olmaymiz. Bizni qabristonimizni ichigacha kirib kelishmoqchi hozir. Biz prezidentimizdan murojaat qilib so'rardik-ku, bizga himoya qilsinlar va hududimizni o'zimizga qaytarib berishlarini iltimos qilardik. Bitta qishloq yoki bo'lmasa 5ta qishloq yerga o'ligini etkilib qo'ymadi. Qabriston ko'rsatib qayda boradi? Kompozda yer bor emish, u shu yerdan 40 kilometr. Kim bor o'ligini quvib keladi? Bu hozirgi shahar hokimlarimi, kimlardir yer turishlar, yerni maydalab sotib olishdi. Mana shu qabristonga ajratilgan yer g'arbiy tomonida. Men yoshligimdan bilaman 18 gektar yer bor. Tayyor yer turibdi, uni bir narsaga foydalanmasdan tayyor qabristonni mazaq qilib talon-toroj qilyapti odamlar. Hududimizda 2.5 gektar qabristonimiz bor hozircha. 2.5 gektar qabristonimiz o'zi to'lishga yaqinlashib qoldi. Orqa tomonida 1 gektar oshiqroq yana yerimiz bor edi. Hozir uni ham kimlar tomonidan ko'z tikilyapti.